Mana fonlar katolli. Wi-Fi ga ulashishni ko'ramiz. Play Marketga yoki App Store'ga tuya deb yozamiz. Tuya. Tuya Smart. Demakmi chiqadi. Kiramiz. Biz abdamid deyapti. Wi-Fi ulangan bo'lishi kerak. Hozir mana katrol E9 chiqib turibdi. Hozir bu yerda gaz ulanmagan. Prosta ulaymiz. Ochamiz. Ochganimizda mana hech narsa ulanmagan hali. Bu yerda o'zi so'rayapti mana ulanamiz deb. Men atmeni qilaman-da. Xo'p, keyin mana bu yerda добавить устройство chiqadi. Bosamiz. Mana chiqyapti устройство. Tak, katrol o'chirgan holatda ham chiqadi. Hop, mana katrol o'chib turibdi. Mana. O'chib turibdi katrol. Endi mana bosaman plyusni. Plyusni bosib добавить qilaman-da. Обязательно anaqa yoqib bo'lish kerak. Bluetooth, Wi-Fi yoqib bo'lish kerak. Wi-Fi ulangan bo'lish kerak. Bluetooth yoqib bo'lmasa topmaydi lekin. Bluetooth yoqib bo'lish kerak. Ustiga bosaman. Wi-Fi paroli yozaman. Wi-Fi paroli yozaman, bo'ldi. Keyin mana bu yerda anaqa chiqib qoladi. Wi-Fi anonsi chiqib qoladi. Hozir mana ko'rsatib beraman bitta. Hozir Wi-Fi ulanamiz. Hozir Wi-Fi ulanamiz. Parolni yozdik. Wi-Fi ham mana 2.4 Hz bo'lish kerak-da. 5 mancha bo'lsa ulanmaydi. Mana hozir anaqa katrol Wi-Fi ga ulanyapti. Приложениеga установка bo'lyapti. Mana. Bo'ldi, uстановка bo'ldi. Zavrshit qilamiz. Mana o'sha bitta ошибкani ko'rsatyapti. Hozir men bitta bosaman. Ham qarab turinglar to'g'riga. Mana yondi. Ko'rdingizmi? Bu yerda anaqalarni ko'rsatyapti hamma narsasini. Rejim o'zgartirish. Endi uni oddiy bolalar ham biladi. Buni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Hop. Agar katrol o'chirmoqchi bo'lsak, ya'ni Wi-Fi dan o'chirmoqchi bo'lsak, uzmoqchi bo'lsak, mana bosamiz, ustroystvani bo'ldi, o'chadi. Kimgadir podrezniya qilmoqchi bo'lsak, har xil tuya programmasi orqali podrezniya qilasiz bo'ladi, SMS orqali yoki kopirovat qilasiz, silkasini Telegramga tashlaysiz. Kimgadir ustaga, masalan, kimga o'zingiz tanishlaringizga, qarindoshlaringizga unga dostуп berasiz. Katrolingizga xuddi shunaqa qilib kira oladi. Yoki mana bunaqa qilib gruppa qilsangiz bo'ladi, masalan. Bitta xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Gruppani saqlanib qilamiz. Otini yozib, bunaqa zavrshit qilamiz. Bitta mana уже tayyor. Bo'ldi. Shunaqa qilib ishlaturasizlar. Mana podlist gruppa qilsangiz, bo'ldi, shu podlist gruppaga qo'shilib oladi odamlar. Xo'p. Unda gruppa qilsangiz bo'ladi. Hop, bundan tashqari mana bu yerda yoqsangiz ham bo'ladi.